Jigarlar, birodarlar, cho'tta biz adashib qolganga o'xshaymizda, qaranglar. Yo'l yuryapmiz, yo'l yuryapmiz, hech bir asfalt trassaga chiqolmayapmiz. Asfalt yo'l kelmayapti. Bizni yaqin yo'l deb cho'ta navigator juda bo'lakcha yo'l yurgizdirib yubordi. Adashib qolganga o'xshaymiz o, aka ukalar. Lekin tabiat go'zal, osmonni qaranglar. Chiroyli joylarda ketyapmiz, menga yoqyapti lekin. Biroq ammo biz ko'rinishidan ko'mir konga yaqinlashib qolganga o'xshayapmiz-da. Ko'mir kon borga o'xshaydi bu yoqda. Chunki u texnikalar ishlayapti-da, qaranglar. Qora-qora joylari bor tog'da, demak ko'mir konni mashina ham dabdala chiqib ketdi omad. Ya xullas, jigarlar, kuzatib boraveringlarchi, qizig'i oldinda shekilli hali. Sog' bo'lasizlar, o'zlaringni ehtiyot qilasizlar, tinch bo'linglar.